Anlavatqanыңlar Muhammed Aleyhisselam'ның tercüme hali namlıq əsər. 42. bab 2. Aqaba bey'eti. 1. Aqaba bey'etining 2. yili Haj mavsumida Yesribliklardan nurg'un kishi haj qilishga keldi. Ularning orasida Yesrib mushriklarimi ko'p edi. Rasululloh ularning vakili bilan ko'rishib, Aqabada kechida uchrashishni va'da qildi. Hamda ularga va'da qilingan kechida uxlayotganlarni uyg'otmaslikni, hozir bo'lmaganlarni kutmaslikni topaladi. Chunki bu ishlarning hammasi Qurayshlardan yushurin ilib berilyotdi. Qurayshlar tuyib qoladigan bo'lsa, boshda tuzilayotgan to'xtamni buzishga o'rnatdi. Ansarlar hajni tugatib, va'da qilingan joyga o'z ichidagi mushriklardan yushurin holda kelishdi. Bu chaq yarim kecha edi. Ular birdan, ikkidan asta so'rilib chiqib, yig'ilib 73 kishiga yetdi. Ularning 62si Hazraj qabilasidan, 11i Avs qabilasidan edi. Ular bilan 2 ayolma bor bo'lib, biri Najjar jamiyatidan, Ka'bning qizi Nasiba, yana biri Salama jamiyatidan Amrning qizi Asma edi. Rasululloh ular bilan mush yerda uchrashdi. Faqat Rasulullohning tog'asi Abbos ibn Abdulmuttalliblar uning bilan birga edi. Lekin u texi musulmon bo'lmagan edi. Yasribliklar yig'ilib bo'lgandan keyin Abbos so'zlab payg'ambarni qavmi qarindoshlarining himoya qiladiganligini, dushmanlarning uniga chaqilishiga yo'l qo'ymaydiganligini, qavmi qarindoshlarining bu to'g'rida tortgan zo'r jafolarini tunishtirib o'tgandan keyin ularga sizlar payg'ambarga qilgan va'danglarga vafo qilsanglar, uni dushmanlardan qo'g'disanglar, sizlarning yurtinglarga borsin. Unda qilolmasanglar, nupuzluq qavmi qarindoshlari ichida qolsin, dedi. Yasribliklarning boshlig'i Bara ibn Ma'rur ularga vakolatan so'zlab, "Asbiray Xudo, so'zimizda turamiz, va'damizga vafo qilamiz. Rasululloh uchun jinimiz fido", dedi. Ondan keyin ular payg'ambar alayhisalomga "O'zing uchun, Robbing uchun qo'yilgan shartlaring bo'lsa, aytqin", dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Robbim uchun qo'yilgan shartim shuki, shirik keltirmay, yolg'iz bir Allohga ibodat qilasizlar. O'zim uchun qo'yilgan shartim shuki, sizlarning yaninglarga borgan chig'imda meni ayollaringlarni, bolalaringlarni qo'g'daganda qo'g'daysizlar", dedi. Abul Haysam ibn Tayhan qo'pib, "Ey Rasululloh, biz Yahudilar bilan bo'lgan to'xtamlarimizni buzib, sen taraf bo'layotimiz. Keyingi kunlarda g'alaba qilsang, bizni tashlab Makkaga, qavmi qarindoshlaringning yoniga kelib olasanmi?" dedi. Payg'ambar alayhisalom kulimsirab, "Yo'q, men har vaqt sizlar bilan birga bo'laman", dedi. Bu chaqda bay'at boshlandi. Bu 2. Aqaba bay'ati deb ataladi. Kishilar payg'ambar alayhisalomning talabi bo'yicha bir-birlab bay'at qilishga boshladi. Birinchi bo'lib bay'at qilgan odam As'ad ibn Zurara bo'ldi. Ba'zilar birinchi bo'lib bay'at qilgan odamni Bara ibn Ma'rur deyishadi. Ondan keyin ularning ishidan har qabiladan birdan 12 kishi boshliq qilib saylandi. Bulardan 9 kishi Hazraj qabilasidan, 3 kishi Avs qabilasidan edi. Ular Abul Haysam ibn Tayhan, As'ad ibn Zurara va Usayd ibn Huzayr, Bara ibn Ma'rur, Rafi ibn Malik, Sa'd ibn Haysama, Sa'd ibn Rabi, Sa'd ibn Ubada, Abdullah ibn Ravaha, Abdullah ibn Amr, Ubada ibn Samit, Munsir ibn Amrlar edi. Ondan payg'ambar alayhisalom ularga "İsa'ning yordamchilari Isoga kepil bo'lgandek, sizlarmi qavminglarga kepil, menmi qavmimga kepil", dedi. Allohning nima irodasi borki, bu bay'atni mushriklar anglab qilib, Yasribliklarning tushgan yeriga kelib ularga "Sizlar Muhammadni Makkadan elib ketmoqchi, uningga bay'at qilib, biz bilan urush qilmoqchi bo'libsizlar", deydi. Yasribliklar buningdan tandi. Bay'atga qatnashmagan ba'zi Yasriblik mushriklar kechasi hech qanday ish yuz bermaganligiga qasam qilishdi. Hazraj qabilasining boshlig'i Abdullah ibn Ubay: "Mening qavmim mendan beso'roq hech ish qilmaydi", dedi.
43 bab Müslümanlarning Madinaga hijrat qilishi. Ansarlar Madinaga qaytib borgandan keyin islom dini ularning orasida ilgirkidan texmo keng tarqalishga boshladi. Mushriklar musulmonlarning Madinaliklar bilan birlashib, mushriklarga qarshi ittifoq tuzganligini anglagandan keyin mushriklarning payg'ambar alayhisalom va sahobalariga qarata aziyati kuchaydi. Payg'ambar alayhisalom barliq musulmonlarni Madinaga ko'chishga buyurdi. Musulmonlar Qurayshlarning to'sqinlik qilishlaridan qo'rqib, ayrim holda yushurini ko'chishdi. Abu Salama bilan ayoli Ummu Salama hammadan avval ko'chdi. Ummu Salamani uning mushrik qavmi dastlab to'sib oldi, keyin qo'yib berdi. U eriga orqasidan yetishib oldi. Muhojirlar butun vujudiga muhabbati singib ketgan Allohga ibodat qilishga imkoniyat tepish, dinini qo'g'dash uchun orqa-orqadan hijrat qilishga boshladi. Ular Allohning va payg'ambar alayhisalomning roziligi uchun yurtlaridan ayrilishdi. Ata-ona bola chaqalaridan yiroqlashishni pisantiga olmadi. Mekkada faqat Abu Bakr, Ali, Suhayb, Zayd ibn Harisa va hijrat qilishga sharoit yor bermagan oz sonliq ojiz kishilarla qoldi. Abu Bakr mu hijrat qilmoqchi bo'lib edi. Payg'ambar alayhisalom uningga "Oldirmag'in, men mu Allohning hijratga ijozat qilishini umid qilyapman" dedi. Abu Bakr: "Shuni umid qilyapsan? Sen menga otamdan chorroqsan" dedi. Payg'ambar alayhisalom: "Ha, umid qilyapman" dedi. Abu Bakr Rasululloh bilan hamroh bo'lishga qilib qoldi. Ikki tugasini mu yo'lga hozirlab qo'ydi. 44-bob Darun Nadvadagi kengash. Quraysh mushriklari ansarlarning payg'ambar alayhisalomni jon tikib qo'g'daydiganligini anglab qattiq cho'chidi. Qurayshning boshliqlari va nufuzli kishilari Darun Nadvaga yig'ilib, payg'ambar alayhisalomning ishini qandoq bartaraf qilish to'g'risida kengashdi. Darun Nadva Qusay ibn Kilabning oilasi bo'lib, Quraysh xalqi har qanday ishni shu yerda kengashadi. Ba'zilar Muhammadni yerimizdan haydab chiqarib, aram topmamdoq deydi. Lekin bunda qilsak, u shirin so'zlari bilan o'ziga odam to'playdi deyilib, bu fikr rad qilindi. Ba'zilar uni bog'lab bir o'g'i sulab qo'yib, ta u o'lguchi chiqarmayli deydi. Bunda qilsak, uni hammadan yaxshi ko'radigan agashkuchilari anglab kelib, uni qutqizib olishi, hatto bizga urush etishi mumkin deyilib, bu fikrmo rad qilindi. Abu Jahl ibn Hisham qopib, "Muhammadni o'ltirayli. Onun cəmiyyətinin qisas elishiga yo'l qo'ymaslikning chorasi shuki, har qabiladan birdan kuchlik yigit tayinlayli. Ular Muhammadning ishki oldida tursin. Muhammad chiqqan hamon hammasi tangla tig'solsin. Shuning bilan Muhammadning qaniga hamma qabila zomin bo'lgan bo'ladi. Abdumanab avlodi hamma qabilaga urush etishga qodir bo'la olmaydi. Balki to'lam elish bilan rozi bo'ladi" dedi. Bu fikir hammalarga ma'qul keldi. Ular ana shunday suiqasd planladi. Lekin Allohning irodasi hammadan g'olib keldi. Yahudilar Isoni o'ltirmoqchi bo'lib, hiyla-mikr ishlatdi. Alloh ularga qarshi Isoni qutqizish uchun tadbir qo'llandi. Alloh hiyla-mikrga qarshi eng yaxshi tadbir qo'llanguvchidir. Sura Ali Imron 54-oyat. Allah Taala düşmanlarning yushurin planlagan suiqasdidan payg'ambar alayhisalomni xabardor qildi va payg'ambar alayhisalomni kuch-quvvat topadigan va islom dini rivojlanadigan Madinaga hijrat qilishga buyurdi. Buningda zo'r hikmat bor edi. Agar islom dini Makkada tarqaladigan bo'lsa, dushmanlar Quraysh qabilasi butun arab xalqiga hukmronlik qilmoqchi bo'ldi. Öz maqsadiga yetish uchun Muhammadni payg'ambarlik da'vosi qilishga kuch kiritdi deyishi aniq edi. Lekin Qurayshlar payg'ambar alayhisalomning boshiga qattiq kulfatlarni solgan ashaddiy dushman bo'ldi. Shunga Alloh Taala payg'ambar alayhisalomning yurtidan ayrilib, Qurayshdan yiroq yerga ketishini ixtiyor qildi.
45 bab Rasulullahning Madinaga hijrat qilishi. Payg'ambar alayhissalom darhol do'sti Abu Bakrning qishig'i berib, Madinaga hijrat qilishga Allohning ijozat qilganligini uqtirdi. Abu Bakr uningga hamroh bo'lishni o'tindi. Payg'ambar alayhissalom bo'ladi dedi. Abu Bakr safar uchun obdan tayyorlab qo'yilgan 2 tugisini hozirladi. Bir tulumga uzuq qachirandi. Abu Bakrning qizi Asma balbag'i bilan tulumning og'zini chegdi. Yo'l boshlashqa Dayl ibn Bakr uruqidan Abdullah ibn Urayqitni yolladi. U mushrik bo'lib, usti yo'l boshlag'uchi edi. Abdullah ibn Urayqitga ishinib 2 tugani topshirdi. 3 kundan keyin Savr g'orida uchrashishni va'dalashdi. Payg'ambar alayhissalom Abu Bakr bilan kechasi Makkaning sirtida uchrashishni va'dalashib ayrilishdi. Bu kecha Qurayshning suiqasdlik qarori ijro qilinadigan kecha edi. Tayinlangan kishilar Payg'ambar alayhissalomning hovlisi oldida yig'ilishdi. Payg'ambar alayhissalom chiqadigan vaqtida gumon tug'dirmaslik uchun o'z o'rnida tag'asining o'g'li Alini yotqizib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalomning borlig'ini bilib turish uchun eshikdagilar eshikning yuchuqlaridan marab turishadi. Payg'ambar alayhissalom to'nini Aliga yepib qo'yib, Yasin surasidagi mono oyatni o'qib sirtqa chiqdi. Ularning oldida bir to'siq, kaynida bir to'siq bino qilib, ularni o'rab qo'ydik. Shuning uchun ular to'g'ri yo'lni ko'ra olmaydi. Sura Yasin 9-oyat. Alloh ularni uxultib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalomni hech kishi ko'rmadi. Payg'ambar alayhissalom va'dalashgan joyiga borib, Abu Bakr bilan uchrashdi. Ular minib Savr g'origa borib yushurindi. Mushriklar bo'lsa suiqasdning barbod bo'lganligini bilib va ularning kechicha Muhammad ibn Abdullahni emas, balki Ali ibn Abi Talibni kuzatganliklarini o'qib hang-tang qilishdi. Payg'ambar alayhissalomni taraf-tarafdan izlashga kirishdi. Payg'ambar alayhissalomni tutib kelgan va ko'rsatib qo'ygan odamga mukofot berishni va'da qilishdi. Ular Payg'ambar alayhissalom yushirilgan g'orga borib, ostiga qarasalar Payg'ambar alayhissalom bilan Abu Bakrni ko'radigan yerda turishdi. Abu Bakr bu holni ko'rib yig'lab tashladi. Payg'ambar alayhissalom uningga qayg'urma, Alloh biz bilan billa dedi. Alloh mushriklarning ko'zlarini ko'r qildi. Birarsi g'orga qarab boqmadi. Hatta Payg'ambar alayhissalomning eng ashaddiy dushmani bo'lgan Umayya ibn Xalab ularning bu g'orga yushurni bilishini xiyoliga keltirmadi. İzleş to'xtag'icha Payg'ambar alayhissalom va Abu Bakr g'orda 3 kecha turishdi. Abu Bakrning o'g'li Abdullah zirak, chevar yigit edi. U kunduzlari Qurayshlar orasida bo'lib, Payg'ambar alayhissalom bilan Abu Bakr haqida anglagan gap so'zlarni ularga xabar qilib turadi. Abdullah qosh qarayganda yo'lga chiqib, g'orga kelib kechicha g'orda qo'nadi. Ertasi tong atqucha yana Makkaga qaytib kelib, g'orga borganligini mushriklarga tuyg'izmaydi. Abdullah g'ordan qaytganda uning mangan izini yo'qotib o'tish uchun Amir ibn Fuhayra o'zi baqiyotgan padini Abdullahning orqasidan haydab mangadi. İzlesh to'xtagandan keyin, ya'ni 3-kuni atiganda yo'l boshlag'uchi Abdullah ibn Urayqit 2 tugani olib keldi. Qizil dengizning bo'yi bilan mangishdi. Suraqa ibn Malik yo'lda ularning orqasidan qo'lab kelib qoldi. Suraqa mushriklarning Rasulullohni o'ldirgan yoki tutib kelganlarga in'om beradiganligini anglagan edi. Suraqa o'z qavmi Bani Mudlijlardan bir to'p kishilar bilan o'ltirgan chog'ida bir odam kelib, "Men dengiz bo'yida bir qancha qorini ko'rdim. Ular Muhammad va uning hamrohlari bo'lishi mumkin" dedi. Suraqa in'omni o'zining yolg'iz alg'usi kelib, gapni boshqa yerga burab, "Falon pustonilar yutib ketgan mollarini izlab chiqib ketib boradi. Sen shularni ko'rgan o'xshaysan" dedi. Va yaqinlashganda eti müdirib ketib yiqildi. Yana etini minib Payg'ambar alayhissalom o'qiyotgan qiroatni anglayolgudek darajada yiqilishib qoldi. Payg'ambar alayhissalom uningga qaramay xotirjam mingaverdi. Abu Bakr burilib qarab qo'yadi. Suraqaning etining oyoqlari tizig'icha yerga petib qoldi. Suraqa yiqildi. U yana qopib etini devitdi. Petib qolgan otning oyoqlari yerdan chiqar chiqmay oyoqlaridan go'yo istak bir turlik chang ko'tarildi.
Suraqa ishning barbod bo'lganligini bilib, ko'ngliga qattiq qo'rqinch tushdi-da, payg'ambar alayhisalomdan madad tilab tovladi. Payg'ambar alayhisalom va uning hamrohlari Suraqa yetib kelguncha to'xtab turdi. Suraqa mushu voqeaga uchirgan chaqda Rasulullohning g'alaba qiladiganligiga ishongan edim, deydi. Suraqa mushriklarning payg'ambar alayhisalomni tutib bergan kishiga in'om va'da qilganligini yetkazdi. Ondan payg'ambar alayhisalom bilan Abu Bakrga uzuq va narsa kerak tanladi. Ular narsa kerakning lozim emas, bizni izlab kelayotganlarga ko'rmadim desang bo'ladi, dedi. Suraqa payg'ambar alayhisalomdan omonlik xati yozib berishni so'rab edi. Payg'ambar alayhisalom Abu Bakrni buyurib yozdirib berdi. Allah payg'ambarga zo'r iltifotni namoyon qildi. Bu ish shuning bilan oyoqlashdi. Madinaliklar payg'ambar alayhisalomning kelayotganligini anglab, uni qarshi olish uchun har kuni harraga oldiga chiqib, kun qizig'icha turib qaytib ketishadi. Bir kuni uzoq o'tgandan keyin qaytib uylariga borib turishlarga Madinaning edirlaridan bir ish bilan kelgan bir Yahudi payg'ambar alayhisalom va uning hamrohlarining yiroqdan bir ko'rinib, bir ko'rinmay chiqib kelayotganligini ko'rib, "Oy, Arab jamoati, sizlar kutayotgan payg'ambaringlar mana keldi", deb tovladi. Ansarlar darhol nayza qilishlarini ilib, harraga oldiga chiqib Rasulullohni qarshi olishdi. 46-bob Rasulullohning Quboga tushishi. Payg'ambar alayhisalom Madinaga kelib, Bani Amr ibn Avf jamoatining uyiga tushdi. Marhum astronom Mahmud Pashaning naqlishicha, bu kun Rabiul Avval oyining 8-kuni, ya'ni milodiyaning 622-yili 9-oyning 20-kuni edi. İslam dini meydanga kelib 13 yildan keyin uning g'albaga yuzlanganlik yangi tarixi mushu kundan boshlanadi. Bu 13 yil jarayonida Rasululloh Quraysh mushriklari tarafidan qisildi va uning Allohga oshkora ibodat qilishi cheklandi. Burun mushriklar payg'ambar alayhissalom va uning sahobalarini talon-taroj qilgan edi. Endi Alloh taolo uningga va uning sahobalariga boshpanohlik berdi. 47-bob payg'ambarlarning hijrati. Payg'ambar alayhisalom mushu navbatdagi hijrat bilan ilgari o'tgan payg'ambar qarindoshlarining sunnatini bajo keltirdi. Chunki burungi payg'ambarlarning hammasi degudek o'zlarining o'sib yetilgan yurtlaridan hijrat qilgan. Payg'ambarlarning buvisi Ibrohim alayhisalomdan tortib toki Isa alayhisalomga qadar payg'ambarlarning hammasi shunday qilgan. Ular Allohning dargohida shuncha yuqori martabaga ega bo'lsa-mu, o'z qavmi qarindoshlari tarafidan qarlangan. Ular ummatlariga ulgu bo'lish uchun Alloh rozi bo'lsalar, jabr-jafoga chidag'an va sabr taqat qilgan. Misr tarixiga qaraydigan bo'lsangiz, Isroil, ya'ni Yaqub alayhisalom va uning bolalarining ahvolidan xabardor bo'lasiz. Ular Misrliklarning Yusufni, uning donoligini qadrlash yuzasidan yaxshi qarshi olganligini va dini bilan kori bo'lmaganligini anglab Misrga hijrat qilgan. Yillarning o'tishi bilan Misrliklar Yusufning ular uchun qilgan xizmatlarini unutib, Bani Isroilni azgan va ularga azor kulfatlar qilgan. Musa bilan Harun Allohga tegishli ibodatlarini qilish imkoniyatiga ega bo'lish uchun Bani Isroilni boshlab Misrdan chiqib ketgan. Yahudilar İsa alayhisalomni yolg'onga chiqarib, ujuqtir o'tmoqchi bo'lganda İsa alayhisalom qochib chiqqan. İsa alayhisalom shogirdlariga ta'lim berib, haqqoniyat uchun qo'g'langanlar baxtlikdir. Chunki ular Allohning dargohida avliyolar maqomiga yetadi. Bishorat beriladi-ki, sizlarga osmonda cho'ng ajr beriladi. Ular, ya'ni Bani Isroillar, sizlardan ilgari o'tgan payg'ambarlarni ham shunda qo'g'lagan degan. Lut, Ad va Samud diyorlariga o'xshash aholisi kafir bo'lganligi uchun Allohning g'azabiga duchor bo'lgan yurtlarga qaraydigan bo'lsangiz, u yerlarga Allohning azobi tushishdan burun u yerlardagi payg'ambarlar hijrat qilib sirtqa chiqib ketgan. Bulardan ma'lumki, payg'ambar alayhisalomning islom dinini tarqatishda to'sqinliklarga uchrab hijrat qilishi ajablanarlik emas edi. U Allohning burundan kelayotgan qonunidir. Allohning qonunidan hech o'zgarish topolmaysan.
48. bab Rasulullah'ның Mekke'deki işleri. Biz bu yerdə Peyğəmbər əleyhissalamның Məkkədəki çağda təşəbbüs qılğan dinning asoslarının qısqacha məzmununu bayan qılıb ötümüz. Ular mundaq iki işdən ibarət. Birinci, Allah'ını bir deb etiqad qilish, müşriklarga o'xshash Allohga butlarni yoki xristian dindikilar va ba'zi toifalardek Xudoning o'g'li, xotini, qizi deyilganlarni shirik keltirmaslik. Allah'ның birligiga e'tiqod qilish bo'lmaganda, kishilar insonning hayotida zarur bo'lgan adab axloqlarga rioya qilmaydi. Kishilar sezib qolmasalar, nafsining xohlagan arzu-havaslariga berilib ketadi. Ikkinchi, odam o'lgandan keyin oxiratda qayta tiriladiganligiga ishonish. Ya'ni oxiratda kishining dunyodagi qilmishlariga yarasha mukofot yoki jazo beriladiganligiga ishonish. Mekkada nazil bo'lgan oyatlarning ko'pida mushu ikki ish mazmun qilingan va dalillab ko'rsatilgan. Bu ikki ishga ishonmaguchilar ayblangan. Bularning hammasi aqlga muvofiq dalillar va vaqtni isrof qiladigan foydasiz falsafaga hojat bo'lmagan faktlar asosida bayon qilingan. Payg'ambar alayhissalomga Qur'onning ko'p qismi Mekkada nazil bo'lgan. Faqat 22 sura Madinada nazil bo'lgan. Ular Sura Baqar, Sura Ali Imron, Sura Nisa, Sura Maida, Sura Anfal, Sura Tavba, Sura Haj, Sura Nur, Sura Ahzab, Sura Nasr, Sura Fath, Sura Hujurat, Sura Hadid, Sura Mujadala, Sura Hashr, Sura Mumtahina, Sura Sab, Sura Jum'a, Sura Munafiqun, Sura Taghabun, Sura Talaq, Sura Tahrimlardan iborat. Qur'onning yuqoriqilardan boshqa suralari Mekkada nazil bo'lgan. Peygamber aleyhisselam Qubada Emir cemaatining oqsoqoli Kulsum ibn Hadmining uyiga tushdi. Sa'd ibn Haysamaning uyida so'rin tuzib, kishilarga alohida so'zlab berdi. Chunki Sa'd bo'ytoq edi. Abu Bakr bo'lsa, Sanih mahallasidagi Xarija ibn Zaydning uyiga tushdi. Xarija bo'lsa, Hajraj qabilasi Horis cemaatidan edi. 49. bab Quba masjidi. Peygamber aleyhisselam Qubada bir qancha kun turdi ve bu yerda bir masjid soldurdi. Bu masjidni Alloh taolo birinchi kunidan tartibla taqvodorlik asosiga qurilgan masjid deb ta'rifladi. Peygamber aleyhisselam yanidagi ansar va muhojirlar bilan bu masjidda aromuxuda namoz o'qidi. Peygamber aleyhisselamning zamonida masjidlar nihoyatda oddiy salanatdi. Keyingi zamonlarda masjid solg'uvchilar odatlangan narsalardan hech qaysisi yo'q edi. Ularning butun asyadi dillarini iymon bilan bezash va shaytonning vasvasasini dillaridan tozalab chiqarib o'tishdi edi. Masjidlarning tomlarining egizligi odam bo'yidan oshmaydi. Masjidning usti tarafida kunning issiqligidan saqlanadigan soyvan bo'ladi. 50. bab Rasulullah'ның Medine'ga kirishi. Peygamber aleyhisselam qilich asqan ansarlar bilan atrofi o'ralgan holda Madinaga keldi. Bu yerda Madina xalqining shodligini so'zlab o'taylik. Peygamber aleyhisselamning yetib kelgan kuni Madinaliklar uchun baxtli kun bo'ldi. Ular hech narsaga Rasulullohning kelganiga xushal bo'lgandek xushallonmagan edi. Peygamber aleyhisselamning oldiga chiqqan ayollar, bolalar, kanizaklar mono naqshini aytishadi. Rasulullah to'lin aydek chechib nur, chiqib keldi saniyatul vadadin. Allohga shukr qilmoq bizga lozim, birer odam qo'l uzmasala duodin. Musulmonlarga maqbul ushbu dinni Rasulullah elib keldi Xudodan. Kishilar piyoda va uloqliq holda Peygamber aleyhisselamning orqasidan mang'atdi va uylariga tushirish uchun Peygamber aleyhisselamning tugisining chulvurini talashadi. Bu qism mush yerda oxirlashdi. Diqqatinglar keyingi qismda bo'lsin.